Assalomu alaykum. Akam, qachonasiz qanaqasiz? Yaxshi keldingizmi? Ishlaringiz bo'pti? Bering aka. Necha yeyadi? Ha. Bu boshqami yana? Bola chaqa hammasini yerda. Akalar rozi bo'linglar. Mana opam rozi bo'ling. Olishga kelinglar yog'iga. Joningiz xo'p bo'ladi. Mashina olish kerak-chi. Nima olasiz aka? Nima mashina olamiz? Donka. Ha, joningiz sog' bo'lsin. Buningizga kelishuv, men sim beraman aka. Bu yangi bu o'sha, olib kelganmiz. Ha. Hali bot to'ka o'zi ishlaringiz yaxshimi? Ha, aka sekin, ha. Yurtda. Syomka qilma rozi bo'ling akam. Bo'ldi, rozi bo'ling. Ha, el xalq odamisiz, sizlarimiz ham. Joningiz sog' bo'lsin. Buni ham shunga yaqinroq beraman aka. Xudo xolasa. Mashinasini olib tashiy qolganingiz. Buni shuni olib tashlang, ha. Ichini chiqarib tashlagan o'zi. Ha, o'zi chiqib chiqibdi, bitta mashina olib ketibdi. Undan ham chiqadimi? Onli o'qil ekan, ha. Maydalarga chiqarib o'tirmayman sizdan keyin uyat bo'ladi endi. Mana unda ham bor lekin, aka. Ha, buni. Buni mana kilogrammini yozgan bo'lish kerak. Buni chiqib tashlaymiz. Kishimda ham to'g'ri beraymi? Chori sog' bo'lsin aka. Qarang aka, 24 million 225 ming pularingiz bo'ladi. Mayli 2000 dollar deng sizga akam. Ana mashinaga xatar hissam qo'shilsin, tillachigidan ham hissasi qo'shilgan deysiz. Yigirma 29 30. Akam, joningiz sog' bo'lsin. 3000. 3000. Keyin yana bir narsa so'ramoqchiman. O'chirib qo'ysin.